27-iyunda sanasida Farg'onali Bog'bon kanalini kuzatuvchi obunachilar. Bitta podpetchigimiz Andijon shoptoni listigini yeb, mevasini ko'rib boqmoqchi ekan. Qiziqib qolgan ekan. Bir 10 kilocha olib, xudo xolasa, o'shaqa idishlarda solib olib ketyapmiz. Mashinaldan ko'paytirib bering deb zakaz qilgan edi. Haqiqatda ham o'ta shirin donatni yirik bo'ladigani bu. Kech pishadi, o'ta pishadi hisoblanadi, kech emas u. Ertagisi ja maydaroq bo'lib, kalibr udaja deydi bo'lsa ekan, lekin bu yirik ham shirin. Hozirgi paytda bog'da o'zida 40 ming so'm uzildi do'stlar. Suv mazasiga o'ta gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Ichini ko'p do'stlar. Mazasiga o'ta gap yo'q do'stlar. Kimga qanaqa shoptoli ko'chat kerak bo'lsa, Farg'onali bog'bondan sotib olishlari mumkin. Xudo xolasa juda ko'mlavlarni ko'paytirib qo'yganman shoptolda ham. 88lik 957 27 nomerdan do'stlar. Juda shirin shoptoli. 70 ming sotilyapti hozir. Ikkinchi qo'lda, birinchi qo'lda dehqonda 40 ming so'm shoptoli narxi. Sog' bo'lasizlar, biz kuzatishda davom etinglar. Kanalni olishib, like bosib qo'yasizlar.